Bo'ldi, bo'ldi, toychoq qo'yib. Bizga ham oson emas, ko'rdinglarmi? Bo'ldi, toychoq, bo'ldi, bo'ldi. Yig'lama. Yig'lama, yig'lama. Oying shu yerda, hozir keladi. Oying shu yerda, hozir keladi. Shokolad bering, shokolad. Shokoladni olib kel. Odilbek shokoladini olib keldi, tez. Bo'ldi. Odilbek shokoladini tez olib kel. Bo'ldi, bo'ldi, toychoq. O'tirib qilmaysan, shu o'tirsang bo'ldi, xo'pmi? Kelishdikmi? O'tir, o'tir, o'tir. Bo'ldi. Ketasan, ketasan. Hozir shokolad olib kelsang ketasan, xo'p? Xo'pdimi? Kelishdikmi? Ha, jim o'tir. Tegmaymiz senga, xo'p? Bo'ldi, qara. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ketasan, ketasan. O'zim olib boraman. Ozgina tomosha qilib ketasan. Shokolad olib keling, ketasan, xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Kel, kel, kel. Voy, toychog'im. Urishmanglar buni. Urishmanglar. Toychog'im, qara, senga nima olib keldim? Shokolad olib keldim. Ha? Shu shokolad seniki. Faqat bolalarga qo'shilib shug'ullanishing kerak, xo'p? Xo'pmi? Bemalol orasida yurib shug'ullanib yursang bo'ldi. Ko'p нагрузка olmaysan. Mana shular bilan yur, xo'pmi? Xo'pmi? Safga qo'shilsang bo'ldi, mana shu shokolad seniki. Ketishga yana bitta beraman, ikkita shokolad beraman. Xo'pmi? Kelishdikmi? Oy, toychog'im, kel. Yur. Mana shu bolalar bilan tur, xo'p, kel. Yur. Ay, молодец, toychog'im. Turing! Tur safga. Ha? Ana shulardan ishlaylik, xo'pmi? Ketdi, yugurdik. Давай, ishladik.